Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Mana bugun biz 5-chi mavzuga keldik. 5-chi mavzuyimiz yuklarni yetkazib berish tizimini loyihalash tamoyillari. Bu reja bo'yicha ikkita mavzuyimiz bor. Bular yuklarni yetkazib berish jarayonlarining xususiyatlari va loyihalash uchun zarur bo'lgan ma'lumotlar, yuklarni yetkazib berish tizimini loyihalash masalalari. Endi bu mavzuga o'tishimizdan oldin bu proyekt bo'yicha qilinyapti. Bugungi o'sha mavzuni davom ettiramiz. Nimani ko'rib chiqishimiz kerak? Bu o'zi umuman transport logistikasida yuklar oqimini bilan bog'lash amalga oshiriladi. Chunki yetkazib berish zanjiri esa asosiy ishtirokchilar bu buyurtmachi va yuklarni tashish bo'yicha pudratchi nisbatan ko'riladi. Bu jo'natuvchi, qabul qiluvchi yoki tashuvchi bo'lishi mumkin. Endi yuklarni tashish texnologiyasi mana prezentatsiyada ham ko'rib turibsizlar. Bu yuklarni iste'molchiga yetkazib berish jarayoni amalga oshirish texnikasi va usullari to'plamidir. Bu yuklarni tashish texnologik jarayonda ishlab chiqish quyidagi ketma-ketlikda amalga oshiriladi. Bu birinchisi o'sha yetkazib berish zanjirining tarkibiy murakkabligi tashuvchilarda ishtirok etadigan transport turlarining ko'pligi yoki bog'liqligi. Bir transport turidagi tashuvlarda texnologik ixtisoslashuvning barcha afzalliklari namoyon bo'ladi. Biroq multimodal tashuvlarni tashkil qilish keyinroq kechadi. Mana o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar, yuklarni tashish texnologik jarayonida bu tashishning standartlashtirilgan xususiyatlarini belgilash, bu harakat tezligi, yuk ortish va tushirish operatsiyalarining vaqti, harakat tarkibini yetkazib berish jadvali yoki intensivligi, kunlik yoki soat tashish hajmi va boshqalar. Ikkinchisi bu tashishni amalga oshirish uchun marshrut va texnologiyalarni tanlash. Uchinchisi texnologik hujjatlarni ishlab chiqish. Keyingisi tashish xavfsizligi va sifat ta'minlaydigan standartlarga ko'rsatuvni tahlil qilish va tasdiqlash. Va oxirgisi tashish sifati va xavfsizligini nazorat qilish usullari aniqlangan. Mana bu yerda o'sha ko'rib turganingizdek yuklarni tashish bilan bog'liq va yuklarni iste'molchiga yetkazib berish jarayonini amalga oshirish texnikasi va usullari to'plami shu barcha o'sha tashish texnologiyasiga kiradi. Endi keyingisi mana ko'rib turibsizlar, bu yerda transport logistikasi yuklarni oqim bilan bog'lash amalga oshiriladi. Bu yetkazib berish zanjiri esa asosiy ishtirokchilar bu buyurtmachi yoki yuklarni tashish bo'yicha pudratchiga nisbatan ko'riladi. Bu yana bir marta ko'rsanglar, bu yerda bu jo'natuvchi, qabul qiluvchi va tashuvchi bo'lishi mumkin. Endi texnologik nuqtai nazardan o'sha transport logistikasida yetkazib berish zanjirini konfiguratsiyasi yuklarni tashish marshrutizatsiya bilan chambarchas bog'liq. Bu nima degani? O'sha logistikada transport oqimi va moddiy oqim tushunchalarini avtonom mavjudligini marshrutizatsiyalash bilan bog'liq e'tibor qaratiladi yoki quyidagicha hisoblanadi. Bu yuk birligining tashish bahosi qancha yuqori bo'lsa, o'sha transport vositalaridan foydalanishni optimallashtirishga shuncha ko'proq e'tibor qaratish lozim. Bu yana bir marta aytaman, o'sha texnologik nuqtai nazardan o'sha transport logistikasiga yetkazib berishning zanjiri konfiguratsiyasi yuklarni tashish marshrutizatsiya bilan chambarchas bog'liq. Bu nima degani? Bu yerda o'sha yuk tashish jarayonida transport jarayoni ko'plab ishtirokchilarga ta'sir qiladi. Qanday ta'sir qilishi? Mana bu yerda shuning uchun me'yoriy hujjatlar yoki tashishlarni
muhandislik tayyorlash natijasida barcha tomonlar kelishilgan texnologiya bo'yicha kompleks ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Endi yuklarni tashish deganda, yuk tashish texnologiyasi bu yuklarni iste'molchiga yetkazib berish jarayonini amalga oshirish texnikasi va usullar bitta to'plamiga kiradi. Keyingi slaydimizda ko'rib chiqamiz. O'sha hozir yuqorida ham aytganimdek, bu hammasi o'sha texnologik jarayonni ishlab chiqarish jarayonida bir qism bo'lib, mehnat predmetini o'zgarish bilan bog'liq maqsadli harakatlarni o'z ichiga oladi. Buni tashishning texnologik jarayoni odatda transport jarayoni ta'siri, uni amalga oshirish bo'yicha ko'rsatmalar, qoidalar va cheklovlar, maxsus talablar, jadvallar va boshqa shaklda taqdim etiladi. Mana bu hammasi o'sha yuk tashish texnologiyasi, bu yuklarni iste'molchiga yetkazib berish jarayoniga amalga oshirish texnikasi va usullar asosiy yig'inidir. Keyingisi bu o'sha yuqorida ko'rib o'tganimizdek tanlangan tashish texnologiyasini samaradorligini quyidagi ko'rsatkichlar bilan bog'lash mumkin. Bu tashish tannarxi, keltirilgan xarajatlar, keyingisi harakatdagi tarkibning ish unumdorligi va tashish sifati. Endi buni ko'rib chiqadigan bo'lsak, yuklarni tashish texnologiya jarayonida ishlab chiqish quyidagi ketma-ketligi amalga oshirish mumkin. Bu tashishning standartlashtirilgan xususiyatlarini belgilash, ikkinchisi bu tashishni amalga oshirish uchun marshrut va texnologiyalarni tanlash, keyingisi bu texnologik hujjatlarni ishlab chiqish va oxiri tashish xavfsizligi va sifatini ta'minlaydigan standartlangan ko'rsatkichlarni tahlil qilish va tasdiqlash bo'ladi. Buni barchasi o'sha yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, tashish texnologiyasi samaradorligini oshirishga olib ketadi. Keyingi slaydimizda ko'rib turishimiz mumkin, bu yuklarni yetkazib berish jarayonida har bir bosqichda bajariladigan o'zaro bog'liq bo'lgan alohida operatsiya shaklida ifodalash. Bu yerda ko'rib turibsizlar, nazorat hisob operatsiyalari, hujjatlarni rasmiylashtirish, ma'lum bir yuklarni qidirish, tekshirish, muhrlash va boshqalar o'z ichiga oladi. Ikkinchisi bu straponik operatsiyalari, bu yuklarni kran bilan yuklangan mahkamlash va yechishni ta'minlaydi. Keyingi bu operatsiyalarni, bu yuk operatsiyalari, ko'tarish, tushirish mexanizmi vositalarida yuklarni orttirish, tushish bilan bog'liq operatsiyalar yig'indisi. Bu hammasini yuklarni yetkazib berish, o'sha transport vositalarini bajarishga o'zaro bog'liq bo'lgan alohida operatsiyalar shakllaridir. Keyingisi bu ko'chirish harakati, bu ortish, tushish mexanizmi vositasida yuklar ko'chirish. Bu keyingisi bu yordamchi operatsiyalar, yuklarni ortish, tushirish, keyin bajariladigan qo'shimcha ishlar. Bu qopqoqlarni ochish, brezenta bilan yopish va hokazolar. Navbatdagisi bu transport operatsiyasi, bu transport vositalarida yuk bilan yoki yuksiz harakatlarni qilish va oxirgisi bu ombor operatsiyasi, yuklarni jo'natish, tayyorlash, partiyalar bo'yicha tanlash, saralash va boshqalarni ta'minlaydi. Endi bu tanlangan tashish texnologiyasi samaradorligini quyidagi ko'rsatkichlar bilan bog'lash mumkin. Bu tashish tannarxi, keltirilgan xarajatlar, harakatdagi tarkibning ish unumdorligi va tashish sifati. Mana yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, o'sha yuklarni yetkazib berish jarayoni ko'rsatilgan operatsiyalarning unumdorligi bilan ifodalash mumkindir. Keyingi slaydimizda bitta transport texnologiya yetkazib berish samaralarini ishlab chiqish va amalga oshirish quyidagi imkon beradi. Bu birinchisi modul prinsipidan foydalangan holda transportning tezkor rejalashtirish, dispetcher boshqaruvidan soddalashtirish, texnologik operatsiyalar oqimini uzluksizligi maksimal parallelligini ta'minlash, turli tashkilot xodimlari tomonidan operatsiyani muvaffaqiyatli bajarilishini tashkil etish va yuklarni yetkazib berish umumiy vaqtini qisqartirishdir.
Bu nima degani? Bu yerda yana o'sha yuklarni yetkazib berish jarayonida har bir bosqichda bajariladigan o'zaro bog'liq bo'lgan alohida operatsiyalar shaklini ifodalash mumkin. Ular ishning mazmuniga qarab quyidagi tavsiflanadi. Bu nazorat hisob operatsiyalari. Keyingisi bu stabilirik operatsiyalar. Bu yuklarni kran bilan yuklanadigan va mahkamlash va ta'minlaydigan operatsiyalar jamli yetishadi. Keyingisi bu keyingi slaydda ko'rib turibsizlar. Bu yerda o'sha yuklarni tashishda o'zaro bog'liqlik va o'zaro aloqada birgalikda chiqish ayniqsa dolzarb hisoblanadi. Bunday yondashuv g'oyaga asoslangan bo'lib, bu yetkazib berish usulini belgilab beradigan asosiy omil bo'lib, bu tashish uchun mo'ljallangan yukning tavsifini hisoblanadi. Shunday qilib, mana yuklarni tashish, transport xarajatlari, yuk oqimlarini xizmat ko'rsatish, yetkazib berish soni, chastotasi va intervali hamda partiya o'lchami kabi ko'rsatkichlar o'z ta'sirini ko'rsatadi deb ta'kidlash mumkin. Endi bu yerda yana bir marta aytaman, o'sha avtomobil transportida yuk tashishda bir-biridan farqlanadigan va asosan yuk jo'natuvchiga bog'liq bo'lgan bir nechta asosiy texnologiyadan turlarini ajratib ko'rsatish mumkin. Keyingi slaydimizni ko'rib turibsizlar. Bu yerda dastlabki ma'lumotlar bu yuk jo'natuvchidan yuk qabul qiluvchi joylashuvi, mumkin bo'lgan harakat vositalarining turi va tipi, transport vositalarining soni, tashishlar hajmi, qiymat, texnologiya va vaqt ko'rsatishlar. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, optimal yechim qayerda bo'ladi? Transport ombor logistik tarmog'iga barpo etishda bu yerda o'sha asosiysi o'ylaydigan bu ombor logistika masalalarini yechish bloki, bu omborlar soni, o'rin joylash aniqlashi, ko'p nomenklatura jo'natmalar, zaxiralarni boshqarish. Mana chap tarafda ko'rib turibsizlarki, transport logistika masalalarini yechish bloki bu transport turini tanlash, transport vositalarini tanlash, transport masalasi yoki aniq muddatda, yana bundan oldingi mavzularimizda ham aytdik, uydan uygacha yoki inglizchasiga aytganda just in time. Bu mana bugun keyingi sxemada ko'rib turibsizlar, o'sha transportning texnologik xaritasi asosida tovarlarni xarita asosida tovarlarni yetkazib berish texnologik jadvalini ishlab chiqiladi. Bu yerda ko'rib turibsizlar, ushbu jadval ish vaqti ularni turli ijrochilar tomonidan bir vaqtni o'zida bajarilishi imkoniyatini hisobga olgan holda tuziladi. Bu nima degani? Bu jadvalni tuzgandan so'ng yukni jo'natish omboriga yuklash tayyorlash uchun zarur bo'lgan haqiqiy vaqt sarfi aniqlanadi. Bu harakat tarkibi, foydalanuvchilarning vaqti, yuk qabul qiluvchini omboriga joylashtirish uchun zarur bo'lgan vaqt, harakat tarkibi, mana bu yerda ko'rib turibsizlar, harakat tarkibi va omborga joylashtirish uchun zarur bo'lgan vaqt. Mana barchasi mana shu xalqqa yo'nalishi yoki mana bu berilgan sxemada ko'rib turibsizlar. Keyingi slaydimizda bu o'sha optimallashtirish blok sxemasiga kiradi. Bu ma'lumotlar bazasini shakllantirish, koordinatorlar, yuklar nomenklaturasi. Mana ko'rib turibsizlar, albatta bu transport turiga tanlashga bog'liq. Bu yetkazib berish variantini tanlash. To'rtinchisi bu yetkazib berishni saqlash xarajatlarini aniqlash. Yo'nalishdagi harakat minimal vaqti, beshinchisi tashish xarajatlarini hisoblash. Bu hammasi o'sha nimaga olib keladi? Yuklarni optimallashtirish, yana o'z vaqtida yetkazib berish. Buni keyin sxemaga qo'yamiz, tashish xarajatlarini hisoblash. 7-si buyurtma va optimal partiyasi. 8-si harakat vaqtini hisoblash, 9 bu tekshirish, 10-si umumiy xarajatlar hisoblash va 11-si taqqoslash va yetkazib berish asosida variantlarni tanlash. Buni hammasini o'sha mat metod qilib, o'sha sxemaga qo'yib, ularni ko'rib chiqish e'tiborini qaratsak bo'ladi. Va oxirgisi bu bizada mana hisob kitoblardan olingan natija tahlilini amalga oshirish
holda quyidagi holatni kuzatish mumkin. Solishtirma xarajatlarini qo'llagan shunday variantlar ko'rib chiqiladiki, ular muayyan qiymatdan boshlab kundalik yetkazib berishga yaqinlashishga boshlaydi. Endi hurmatli tinglovchilar, bugungi ma'ruzamizni yakunlaymiz. Keyingi ma'ruzaga yana ushbu mavzuni davom ettiramiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.